Xo'p, davom etamiz imtihon haqidagi fikrlarimizga. Demak, qishki imtihonlarda o'zgarish yuz beradimi? Yo'q, qishki imtihonlarda o'zgarish yuz bermaydi. Agarda, ya'ni, tizimda o'zgarish yuz bermaydi, savollar o'zgaradi. Birinchi savol imlodan, ikkinchi savol imlodan, uchinchi, to'rtinchi savollar leksikologiyadan, hop, yettinchi savol masalan morfemikadan, 12 savol punktuatsiyadan. Tizim o'zgarmaydi, lekin undagi leksikologiyada masalan doim omonim, paronim sifatida so'z so'rab kelingan bo'lsa, bundan keyin frazologiyalarning omonimligi, frazologiyalarning sinonimligi, frazologiyalarning antonimligi so'ralishi mumkin. Yoki punktuatsiyadan ko'p holatda egabod kesim orasida so'ralgan bo'lsa, bu safar uyushq bo'laklarniki so'ralishi mumkin. Yoki har safar punktuatsiyaning qo'llanilishiga doir savollar kelgan bo'lsa, endi qo'llanmasligiga doir. Ya'ni sizga matn beriladi, siz qo'llanilishi kerak bo'lgan joyga qo'llanilmay ketilgan tinish belgini topishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni savollarda tub burilish bo'lmaydi, shunchaki ular o'zgarib boradi. Masalan, har safar morfologiyadan mustaqil so'z turkumlari savol shakllantirilgan bo'lsa, 6-savolda bu safar yordamchi so'z turkumlaridan, ko'makchi bog'lovchi yuklamadan savollar shakllantirilishi mumkin. Yoki 33, 34, 35 da moslashtirishni doim ikkinchi darajali bo'lak va boshda qaysi unda uyushq bo'laklardan, hop, kiritmalardan, atovgap mana shulardan tushadigan bo'lsa, bu safar so'z gaplardan, bosh bo'lakda ikkinchi darajali, bir bosh bo'lakli va ikki bosh bo'lakli gaplardan savol shakllantirilishi mumkin. Ya'ni, yana tushuntirib aytaman, tizim o'zgarmaydi. Tizim o'zgarishi uchun eng kami 1 yil oldin e'lon qilinadi va sizga aytiladi. Tizim o'zgartirilyapti. Biz sinov test olishimiz kerak. Sinov uchun mana shunaqa test topshiriladi va u diagrammalarga solishtirib chiqiladi. Undan keyin tasdiqlanadi. Hozircha bizda unday o'zgarish bo'lgani yo'q. Shuning uchun o'zgartirishsiz test ishlaymiz degani bu degani. Lekin yangilik bo'ladi. Savollarda yangilik bo'lishi tabiiy. Savollar yangilanishi tabiiy. Har doim morfologiyaning mustaqil so'z turkumi tushavermaydi. Uni yordam so'z turkumi ham bor. Leksikologiya juda katta bo'lim. Undan faqat shakl, ma'no munosabatiga ko'ra turlari tushmasligi mumkin. Balki bu safar uni ko'chma ma'nodagi savollar bilan, metafora, metonim, sohadan savol shakllantirilishi mumkin. Leksikologiyadan savol berdi degani faqat ma'no, shakl, ma'no munosabatiga ko'ra turlari emas-ku, to'g'rimi? Leksikologiya qanaqa katta bo'lim va hokazo. Yoki qo'shimcha, so'zning emas, qo'shimchaning omonim sinonimligidan savol shakllantirish mumkin. Bu ham leksikologiyaning ichiga kiradi. Demak, xo'p, shunday narsalar. Va 40 ta tasdiqlangan adabiyot bo'yicha ko'pchilikdan savol tushunarsiz bo'lyapti, ko'pchilik tushunmayapti. To'g'ri, yangilandi, lekin bu yangilanish 2026-yilning bahorgi imtihoni uchun ta'sir etadi. Ya'ni biz qishki imtihondagilar 12 oy qolganligi sababli bunga ulgurishmaganini hisobga olgan holatda eski tizim bo'yicha 40 ta tasdiqlangan asardan savol shakllantiriladi. Bunda ham asardagi sizda obrazlar yoki unda qatnashgan o'sha voqealar so'ralmasligi mumkin. Oxirgi imtihonda bizga parcha berildi. Parchadagi mazmun va mohiyat so'raldi. Chunki bilyapmiz, darsliklar ham o'zi umuman bizga yangi ta'lim tizimi kirib kelganligi munosabati bilan bizga ko'proq mohiyati, mazmuni, nima mazmun ifodalayapti, nima g'oyasi, qanday g'oyasi ilgari surilgan asarda yoki o'sha parcha beriladi-ku, o'sha parcha qanday maqsadda ishlatilgan asar ichida. Asarlarda ana shunday savol shakllantirilyapti. Bu esa mening shaxsiy fikrim, bu kabi savol shakllantirilgan paytda asardan shunchaki tushuncha olish yetarli. Boshidan oxirigacha biz uni g'ijjalab o'qishimiz, uni bittalab savol javob qilishimiz shart emas degani bu degani. Chunki oldingidaqa yodlash tizimi emas hozirgi milliy sertifikatlar. Hozirgi milliy sertifikatlar tafakkurni talab qiladigan savollarda olib boriladi. Savollar tushadi, ya'ni.
Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, 2025-2026 yilning qishki imtihoni 1-yanvar, 1-fevralda 40 ta tasdiqlangan asardan savol shakllantiriladi. 26-yilning bahorgi imtihoni 25-26-aprel adashmasam, bunda yangi 36 ta tasdiqlangan asardan savol shakllantiriladi. Albatta, buni ham ichida sizga tanish bo'lgan, siz o'qigan asarlar bor. 4 ta Erkin Vohidov va Abdulla Oripov she'rlari berilgani bor. Ana shulardan savol shakllanishi tabiiy. She'rlar bizga olimpiadalarda tushayotgan edi, boshqa DTM tizimida bor edi, lekin milliy sertifikatda yo'q edi. Mana yangilik bo'ldi. 2026-yilning bahorgi imtihonidan mana shoirlarimizning she'rlari ham tasdiqlangan asarlar safidan joy oldi. Bu degani bizga 13-dan 17-gacha bo'lgan savollardan mana shu 40 ta tasdiqlangan asar yangi 36 talikdan tushadi degani. Xo'p, va tavsiyalar so'rashyapti. Ustozlar, qarang. Bahorgi imtihonga hamma o'zini oradi. Nimaga? Chunki o'zi dekabrni bugun 12-si bo'ladigan bo'lsa, yanvarni fevralni 1-si, yanvarni 31-si bizga 2 oy, to'liq 2 oy vaqt degani. Sal kam, to'liq emas, sal kam 2 oy vaqt degani. Bunga ko'pchilik ulgurmaydi. Hamma o'zini bahorgi imtihonga uradi. Shuning uchun bu endi men shaxsiy fikrim. Shuning uchun menimcha foydalanish kerak, chunki eski 40 ta tasdiqlangan asar bor, eski tizim. Balki boshqa yangicha uslublar kiritilar bahorgisida, chunki bahorgacha hali 5,5 oy bor. 5,5 oy bor. Shuning uchun qishki imtihonga o'zingizni sinab ko'rishga, qattiqroq harakat qilishga, imkon qadar topshirishga harakat qiling. O'zingizga ishonchingiz bo'lsa, albatta, ishonchingiz bo'lmasa tavsiya qilmayman. Hamma joyda o'ziga bo'lgan ishonch muhim. O'zingizga bo'lgan ishonchingiz bo'lsa, bemalol topshirishingizni tavsiya qilaman. Xo'p, imtihon haqida meni fikrlarim shular edi. Xo'p, yopiq guruhimdagilar, men yangi dars jadvalini sizlarga tashladim. O'sha bo'yicha ishlaymiz. Uni ham hozir dars oxirida ko'rib ketamiz. Dars yopiq guruhda 4 kunlik edi. Yangiladik biz uni 5 kunlik tizimga o'tkazdik va oxirgi imtihondan 2 hafta oldin har kuni dars bo'ladi. Har kuni diagnostik test, essay, diagnostik test, essay, diagnostik test, essay ishlab boriladi. Chunki biz imtihonga mukammal darajada tayyorlanish tarafdorimiz. Shuning uchun 4 kunlik emas, 5 kunlikka o'tdik va bu 1 oy, 5 kunlik ham 1 oy degan. 5 kunlik tizimda 1 oy o'qib turamiz, undan keyin har kunlikda diagnostik test, essay, diagnostik test, essay tizimiga o'tib olamiz. Ya'ni yanvar oyidan boshlab deyarli har kuni dars bo'ladi degani bu degani. Shunga tayyor bo'ling, o'zingizni har jihatdan tayyorlang va darslarni ham imkon qadar qisqartirdim. Bu degani olib tashlandi emas, eng kerakli jihatliklari milliy sertifikatdagi qo'shildi. Xo'p, bugun mana shulardan biri ilmiy matn bilan ishlash. Bu ilmiy matn bilan ishlashni bepul dars sifatida katta kanalda o'tishga qaror qildim, chunki milliy sertifikat imtihoni yaqin bo'lganligi uchun biz boshqa insonlarga, guruhimizdan yopiq guruhdan tashqari boshqa insonlarga ham foydamiz desa, bundan faqat xursand bo'lamiz. Imkon qadar manfaatli bo'lsin degan umiddamiz. Demak, milliy sertifikatni o'qish savodxonligi degan bo'lim bor ustozlar. Biz bilamiz, grammatika, ya'ni tilshunoslik nazariyasi, lingvistik tahlil, adabiyot nazariyasi va adabiyot tarixi va o'qish savodxonligi degan bo'limlardan sinov testlari olib boriladi. Shundan o'qish savodxonligi 3 qismga bo'linadi. Bular ilmiy matn, badiiy matn va g'azal bilan ishlash ko'nikmalari. Hozir qisqacha badiiy matnni ham oxirida gapirib o'tib ketamiz. Demak, ilmiy matn bilan ishlash qanday bo'ladi? Talabgorlarga quyidagi mavzulardagi ilmiy matnlar taqdim etiladi. Fizika, kimyo, biologiya, astronomik tushunchalar, tabiat va ijtimoiy vositalar. Masalan, biologiyadan oladigan bo'lsak, toshbaqa, tabiat va boshqa jihatdan oladigan bo'lsak, qaysidir daraxt turi haqida umuman gap ketishi mumkin, yoki pingvinlar degan hayvonlardan tushishi mumkin, yoki Venera sayyorasi, Yer sayyorasi, Mars haqida, astronomikadan, kimyodan qaysidir mavzu, umumiy
umumiy ilmiy matn olinadi. O'z nomi bilan sizga aytilyaptiki, ilmiy matn beriladi. Va matnning hajmi bir sahifadan kamroq, taxminan 300 ta so'z atrofida bo'ladi. Chunki milliy sertifikatda bilasiz, sizga 3 soat vaqt ajratiladi. Shundan taqsimoti haqida hech qanday tavsiya yoki taklif yo'q. Uzr. Tartib yo'q. Siz o'zingiz eng qulay bo'lgan holatda vaqtni taqsimlay olishingiz kerak. Ya'ni kimdirlar 1 soat esse, 2 soat test. Kimdirlar 1,5 soat esse, 1,5 soat test esse xolos teng bo'lgan holatda. Bu nima deydi? O'zingiz uchun qulayi o'zingiz yaratasiz buni. O'zingiz qaysi bo'limda ustun bo'lsangiz, o'sha bo'limni birinchi tanlab, ya'ni essida ustunmisiz, esseni birinchi yozasiz, testda ustunmisiz, testda birinchi ishlaysiz, shunaqa. Matnning hajmi mana shu 3 soatga mo'ljallangan holatda beriladi. Ya'ni biz ba'zi diagnostik test kitoblarda, masalan, Davron kitoblarida, Salimbek ustozning, Elmurodov ustozlarning kitoblarida ko'radigan bo'lsak, ba'zan 3 ta, 4 ta varaqli bo'ladi. Shunda menga savol berish, ustoz, shunaqa diagnostik testda shunaqa yo'qda, imtihonda ham shakllantiriladimi? Yo'q. Taxminan 300 ta so'z atrofida, hajmi bir sahifadan kamroq bo'ladi yoki bir sahifa, 1,5 sahifa bo'ladi. Eng ko'pi 1,5 sahifa bo'lishi mumkin. Bo'lmasa, hali 1,5 sahifa ilmiy matndan 1,5 sahifa men ko'rganim yo'q. Men 4 marta kirgan bo'lsam, orada uzilishlar bilan hali ko'rmadim. Badiiy matnda bo'ladi lekin. Keyingisi ikki xil ko'rinishda berilishi. Birinchi ko'rinish bu boshidan oxirigacha yaxlit bitta, masalan, toshbaqa deyildimi, boshidan oxirigacha yaxlit beriladi. Keyingisi esa 4 qismga ajratilgan yoki 5 qismga, matnning mazmuniga qarab 4 yoki 5 qismga ajratilganligi bo'ladi. Ya'ni dirim raqami tepada beriladi. O'sha birinchi qismida uning boshi haqida, ikkinchi qismda urug'lanish haqida, to'rtinchi qismda ko'payish haqida, yashash tartibi haqida va hokazo 4 qismga, 5 qismga ajratilgan yoki yaxlit holatdagi ilmiy matn beriladi. Qanday ilmiy matn berilishini mana siz bilasiz, sizga yangilik emas. Endi matnni ishlash jarayonida bizda qanday bilimlar talab etiladi shu haqida. Demak, perifraza qilish, ya'ni ilmiy matnga oid testlarni ishlashda asosiy va muhim narsa bu perifraza qilish. Ya'ni matnda berilgan so'z bilan testda berilgan so'z nima deydi? Shaklan boshqa mazmunan bir xil narsa bo'ladi. Perifraza qilish shunday narsaki, mazmunni aniqlab, shaklni to'g'rilay olish, ya'ni tushuna olish. Masalan, sichqonlar ko'pincha uy hayvonlari laboratoriya tadqiqotlari obyekti yoki zararli kemiruvchi sifatida uchraydi deyilgan bo'lsa, javobda sichqonlar xonakilashtirilgan jonzot sifatida ham uchraydi deyilgan ma'lumot berilishi mumkin. Masalan, ko'pchilik mana shu imtihonga kirib bir narsani aytib chiqib ketdi. Men o'quvchilarim orasida kanalda ham ko'pchilik aytishdi, shuning uchun ilmiy matnni boshidan tuzib chiqdim. Ustoz, umuman matndagi narsa savolda ko'rinmayapti. Savoldagi javoblarda, masalan, A javobda, B javobda matnning qaysidir qismidan olinadi-ku, ko'rinmayapti. Yo'q, aslida ko'rinadi, faqat siz uni perifraza qilishingiz, tahlil qila olishingiz kerak. Bu degani, shakl buzilgan, ma'no saqlangan bo'ladi. Xuddi mana sichqonlar uy hayvonlari laboratoriya obyektiga zararli kemiruvchi sifatida uchraydi deysiz, sichqonlar xonakilashtirilgan jonzot sifatida uchraydi degan narsa bir xil narsa aslida. Masalan, sichqonlar xonakilashtirilgan javob, sichqonlar xonakilashtirilgan jonzot sifatida uchraydi deyildi. Matn ichida esa sichqonlar ko'pincha uy hayvonlari laboratoriya tadqiqotlari obyektiga zararli kemiruvchi sifatida uchraydi degan narsa turibdi matnda. Savolda matn asosida to'g'ri shakllantirilmagan javobni toping deyilgan bo'lsa, javobni chiqarib tashlashga isbotingiz bor bo'lishi kerak. Chunki sizga to'g'ri shakllantirilgan javob bu. Magani so'ralyapti sizga, ya'ni matnda hech uchramagan, matn asosida noto'g'ri shakllantirilgan matn topishingiz kerak degan javob. Yoki Marsni yerdan turib qurollanmagan ko'z bilan ham yaqqol ko'rish mumkin. Marsni teleskopsiz ham ko'rish mumkin. Yoki o'simliklarning rangi, shakli, tuzilishi, barcha fiziologik chidamliligi irqiy ko'chib o'tadigan belgi hisoblanadi. Javobda esa o'simliklarda rang, shakl va tuzilish genetik jihatdan nasldan naslga o'tadigan belgilar hisoblanadi deb berilyapti.
ya'ni fiziologik chidamliligi, uning shakli, tuzilishi, genetik jihati degan. Irqiy kasalligi genetik jihati degani. Tushunyapsizmi? Bu yerda sizning sinonimlik qobiliyatingiz, so'zlarni aniqlay olish va uni moslashtira olish qobiliyatingiz sinaladi. Ilmiy matnni bir ishlash qobiliyati, testni ishlash usuli. Hop, keyingi bilim bizda ilmiy matnda bizda keyingi talab qilinadigan bilim bu matematika. Ilmiy sertifikatda tafakkur, boshqa umumiy bilimlar ham sinovdan o'tkaziladi. Masalan, matematik ayrim qisman u degan karta ko'paytiruv tizimini bilishingiz kerak degan emas, ayrim matematik narsalarga, bilimlarga amal qilish, tayanish foyda beradi. Masalan, vaqt, misolda ko'radigan bo'lsak, yer, asr, yil, asr, oy, kun, haftalarni ular bo'lib yoki yig'ilgan yoki parchalangan holatda beradi. Masalan, matn ichida bir asr deyilsa, testda u narsa 100 yil bo'lib turishi mumkin. Chunki bir asr bu 100 yilga teng. Bir yil deb matn ichida berilsa, 12 oy degan. Endi bunday, hozir buni siz aniq tiniq ko'ra olasiz, to'g'rimi? Matnda bu noma'lumlashtiriladi. Masalan, bir yilga yetmay ko'payadi. Bir yilga yetmay ko'payadi. Masalan, quyonlar bir yilga yetmasdan ko'payadi degan gap matnda turibdi, to'g'rimi? 12 oyga ularning ko'payish davri 12 oyga bormasligini ta'kidlashadi olimlar deyiladi javobda. Matnda bir yilga bormaydi deb aytilyapti. Hop, javoblarda esa 12 oyga yetmasdan ko'payish davri hisoblanadi. 12 ko'payish davri, ularning ko'payish davri 12 oyga yetmaydi deb beriladi. Yoki bir hafta davomida ovqatlanmasdan yurishi mumkin desa, ular uchun taomsizlik muddati 7 kundir deb beradi. Tushunyapsizmi? Bu yerda mana bir hafta deb yig'ilgan holatda beryapti, 7 kun deb parchalangan holatda beryapti, lekin mazmun bitta narsa. 21 asr degani qachondan 21 asr boshlangan? 2000-yildan. Masalan, 2024-yil bu 21-asr. Yoki 20-asr 1900-1900-dan 1999-yilgacha bo'lgan. Yoki 1975-yilda 20-asr deb olinishi. 19-asr 1800-1899-yilgacha bo'lgan muddat. Masalan, 1824-yil bu 19-asr. 1920-yil bu 20-asrning boshlari va 1848-yil 19-asrning birinchi yarmi. Bu sizni yig'ish, parchalash qobiliyatingiz orqali, ya'ni o'sha to'g'ri hisob-kitob qilish, to'g'ri chamalash orqali siz javobni yoki savolni tahlil qilishingiz kerak. Endi savolda hech qachon bunaqa savol bermaydi. Odatda savollar 4 xil usulda shakllantiriladi. Birinchisi, matn asosida noto'g'ri shakllantirilgan javobni aniqlang. Ikkinchisi, matn asosida to'g'ri shakllantirilgan javobni aniqlang. Uchinchisi, matnda mavjud bo'lgan ma'lumotni toping. To'rtinchisi, matnda mavjud bo'lmagan ma'lumotni toping. Yoki keyingisi, agar tepada aytdikki, ikkita bo'limdan iborat bo'ladi deb. Mana yuqorida aytganimizdek, mana boshdan oxirigacha yaxlit bo'lishi ham mumkin yoki 4 qismdan iborat bo'lishi ham mumkin deb aytildi-ku. Ana shu 4 qismlik matnlarda mana bunday savollar shakllantiradi. E'tibor bergansiz albatta. Qaysi bo'limda mazmuniy buzilishga olib kelgan gap uchraydimi shunaqa. Ya'ni bu yerda biz ilmiy matnda bilamiz ko'proq fikr takrori xato bo'lib keladi. Taftologiya ana shu kabi unsurlarga, xatoliklarga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana bu 4 qismli gaplarda shunday o'qishimiz kerakki, birinchi raqami ostida o'qilgan gapning ma'lum bir qismning ma'lum bir gapi 4-qismning yoki 3-qismning yoki 2-qismning qayerdadir takrorlanib qolishi mumkin. Ana shu narsani biz aniqlaymiz. Bu ham savol bo'lib tushadi. Xo'p, keyingi e'tibor beradigan narsamiz bu foizlar va nisbatlar. Yarim dedimi, bu 50% bildiradi.
chorak dedimi, 4dan 1 qism, ya'ni 25%. 10dan 1 qismi deyildimi, mana bu tarzda berilishi yoki 10% deyilishi mumkin, foizga berilganda. Hasharotlar ichida minachi ov samaradorligi eng yuqori turi hisoblanadi. Ularda har 10 ta ovdan 9 tasi muvaffaqiyatli kechadi. Minachining ov samaradorligi 90% tashkil qiladi. Shu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, ulardan har 10 ta ovdan 9 tasi muvaffaqiyatli deyapti. Keyingi ma'lumotda uning ov samaradorligi foizga beryapti. Lekin ikkitasiga bir xil ma'lumot yetkazilyapti. Keyin o'lchov birligi metr, santimetr, kilometr. Ularni 2-3 kilometr, 2000-3000 metr. Masalan, jirafalar uzun tiliga ham ega. Ularning tili 45-50 santimetrni tashkil etadi. Bu masofadan turib ozuqani yeyish imkoniyatini beradi degan gapdagi 45-50 santimetr keyingi gapda qanday ifodalanadi? E'tibor bering. Jirafalarning tili yarim metrga yetishi mumkin. Bu degani 45-50 santimetr. Chunki bizga aniq aytilyapti, biz ayirib aytilyaptimi? Demak, bu yerdagi mumkin so'zi ana shunga ishora. Tushunyapsizmi? Mana bu yarim metrga yetishi mumkin degan so'zga ishora. Mumkin so'zi shuni ifodalab beryapti bizga. Xo'p, pandalar noyob hayvon turi hisoblanadi. Pandalar tabiatda eng ko'p kuzatiladigan xavfsizlik borasida zaif hayvonlardan biridir. Pandalar o'ziga xos ovqatlanish xususiyatlari bilan tanilgan. Ularning oziqlanishi faqat bambuk bilan bog'liq. Bu esa ularni boshqa ko'plab ayiq turlaridan farqlaydi. Pandalar kuniga 12 soat vaqtni ovqatlanishga sarflashadi. Chunki bambuk o'zida juda ko'p protein va kaloriya saqlaydi. 12 soatda, demak, ular ovqatlanish uchun sarflashadi 12 soatni. Endi pandalar kunning yarmini ovqatlanish bilan. Nimaga? Chunki kun 24 soatdan iborat. Kunning yarmi esa 12 soatga teng. Ko'ryapsizmi? Bu yerda ham demak, bizni bilimimiz sinalyapti. Pandalar yirik va og'ir hayvonlar o'rtacha vazni 80-125 kilogramm atrofida bo'ladi. Ularning bo'yi 80-90 santimetrni tashkil etadi. Xo'p, pandalarning bo'yi 1 metrga yaqin bo'ladi. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, yaqin so'zi bizga ishora beryapti. Nimaga ishora beryapti? 1 metr, chunki 1 metrga eng yaqin bo'lgani bu 80-90 santimetrdan iborat. Tushundingizmi? Xo'p, keyingisi. Biz mana shu o'qish paytida ilmiy matnni boshida aytmoqman, uzr, ilmiy matnda hech qachon matn birinchi o'qilmaydi, ustozlar. Hech qachon matnni birinchi o'qimang. Siz savolni va javobni birinchi o'qing. Savolni o'qish paytida to'g'ri ma'lumot so'ralsa, to'g'ri degan so'zni dumalab qoling va A, B, C variantlarini birinchidan o'qib, undagi mana yuqorida e'tibor bergan narsalarimiz mana 1 metr, kunning yarmi degan ishora qiluvchi so'zlar bor-ku, ishora qiluvchi so'zlarni tagiga chizing, to'lqinli chizing, dumalab qoling, uzuq-uzuq chizing, o'zingiz uchun ma'lum bir ko'riladigan belgini tanlab oling. Va matnni, hamma testni birma-bir, aytaylik 5 daqiqa vaqtingiz ketdi. Har bir 5 ta testga 1 daqiqadan vaqt sarflab, testni o'qib, chizib oldingiz. 5 daqiqa vaqt ketdimi? Keyingi 10 daqiqa, 12 daqiqa, 15 daqiqani umumiy ilmiy matnga 20 daqiqa, badiiy matnga 20 daqiqa, unda sizga vaqt yetmay qolishi mumkin ekan. 15 daqiqadan bo'lgan yetarli. 10 daqiqada menimcha uddalasa bo'ladi. 5 daqiqada testni chizib oldingiz, 10 daqiqada o'qidingiz, keyingi 5 daqiqada solishtirish va testni ishlash. Endi ko'pchilik esseni tez yoza oladi, menimcha mana shu ilmiy matn, badiiy matnlarga yaxshiroq e'tibor qaratgan ma'qul, ustozlar. Chunki o'qish savodxonligi, lingvistik tahlillar bu yaxshi ball beradigan qismlar hisoblanadi. Shundaysa, demak, ilmiy matnda birinchi savolni o'qiymiz, keyin matnni o'qiymiz. Undan keyin yana savolga qaytib, matnda ham chizib olgan bo'lamiz. Tagiga kerakli so'zlarni
bizga belgi bildirib turuvchi so'zlarni tagiga chizib olgan bo'lamiz. Ana shu asosida ovozim boryaptimi? Ovozim boryapti ustozlar? Menimcha ovozim boryapti. Kechagidek ovoz uzildimikan deb qo'rqib ketdim. Davom etamiz. Demak, matnni ham tagiga chizib olgan bo'lamiz. Savolga takroran qaytayotganimizda biz o'qib shunchaki javobni belgilab ketishimiz kerak. Bunday tezkor javobni belgilash uchun biz nima qilishimiz kerak? Mana bunday hisob-kitobni teng olib borishimiz kerak. Matnda 1 metr deyildimi? Bu degani 89 santimetrga yaqin degani. Ya'ni 1 metrga yaqin deyildimi? Javobning ichida 89 santimetrga yaqin degan ma'noni anglatishi. Va keyingi e'tibor beradiganimiz soha va turlarga ajratish matnlarni. Bunda matnda aynan bir soha yoki tur aytilmasligi mumkin, lekin shu soha va turlarga tegishli bo'lgan ularning tarkibiga kiruvchi so'zlar tilga olinadi. Test javoblarda mana shu sohalar tilga olinishi mumkin. Masalan, matn ichida dori vositalari degan termin ishlatildi. Testda esa farmatsevtika sohasi deyiladi. Yoki matn ichida musiqa asboblari deyilganda, testda madaniy soha deyiladi. Kasalliklar davolash deganda tibbiyot soha tushunilishi, o'qlar deganda qurollar, harbiy soha tushunilishi, sirtlon degan chiyabora degan sher deganda yirtqich hayvonlar turi tushunilishi mumkin. Ba'zi archa turlaridan qog'oz ishlab, masalan, misolda ko'ramiz, qarang. Ba'zi archa turlaridan qog'oz ishlab chiqariladi. Bunday archa turlarining aksariyati sovuq mintaqalarda o'sadi. Bundan tashqari archalardan turli musiqiy asboblar yasashda ham foydalaniladi. Archaning ildizdan shifobaxsh damlamalar tayyorlash ham yo'lga qo'yilgan. Ulardan qon aylanishini yaxshilash va bosh og'rig'i isitmani tushirishda foydalanishadi degan gapga e'tibor qarating. Endi biz tepadagi tibbiyot va tabobatda foydalanish degan so'zni olyapmiz. Chunki shifobaxsh damlamalar tayyorlash degani bu tibbiyotga borib taqaladi. Yoki musiqiy asboblar yasash degani poligrafiya va madaniy sohalarda foydalanish degani archadan. Archadan tibbiyotda foydalaniladi deb ketildimi? Mana bu yerda sizga bildirmasdan nimalar tayyorlanadi archadan deb o'tib ketilsa, bu degan tibbiyotda foydalanishdan dalolat beradi. Yoki archada mana buncha yilda mana shu musiqa asbobi yaratilgan deb o'tilib ketilsa, bu poligrafiya madaniy sohalarda ham biz archadan keng miqyosda foydalanganmiz degan matn beriladi. Bu degani terminlar ma'nosini to'g'ri almashtira olish, to'g'ri topa olish degani. Bir-biri bilan to'g'ri moslashtira olish ko'nikmasi talab etiladi ilmiy matnda. Tushundingizmi buni? Keyingisi implicit, yashirin ma'lumotlarni tushunish degan. E'tibor bering. Sayyoralar kichik va gigant sayyoralarga bo'linadi. Gigant sayyoralarga Yupiter, Saturn, Uran, Neptun kiradi. Qolgan sayyoralar esa kichik sayyoralar hisoblanadi. Yer kichik sayyoralar ichida eng kattasi hisoblanadi. Demak, Yer sayyorasi kattaligi jihatdan 5-o'rinda turadi degan xulosa kelyapti gapimizdan. Nimaga bunday xulosa kelyapti? E'tibor berdingizmi? Demak, bu yerda gigant sayyoralarga deyildi. Yupiter, Saturn, Uran, Neptun deb 4tasi sanaldi. 4tasi sanaldi. E'tibor beryapsiz-da? Mana bu yerda 5 raqami qayerdan kelib chiqdi? Mana bu yerda 4ta sayyora sanalyapti. Va tepada kichik va gigant sayyoralarga bo'linishi haqida umumiy ma'lumot aytib ketildi. Va shundan 4tasi mana bu yerda gigant sayyora sifatida sanaldi. Endi qolgan sayyoralar esa kichik sayyoralar hisoblanadi. Yer kichik sayyoralar ichida eng kattasi hisoblanadi. Endi umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, Yer sayyorasi kattaligi jihatdan 5-o'rinda turadi. Ya'ni bu yerda 5 ta katta va kichikligiga bo'linishiga ko'ra sayyora aytib o'tildi va bu yerda eng kichik sayyoralar ichida eng kattasi deb Yer aytilyapti. Mana bu yerda sanalgan sayyoralar ichida eng kattasi degan xulosa kelib chiqdi.
Shunda bu gapning to'g'ri shakllangani Yer sayyorasi kattaligi jihatdan 5-o'rinda turadi degan. Xo'p, sabab-oqibat mazmunini topa olish ilmiy matndan. Bunda quyidagi kalit so'zlar kelishi mumkin. Chunki, shuning uchun, natijada, oqibatda, sababi yoki sababli degan. Masalan, atmosferaning yuqori qatlamlari harorat juda baland. Yupiter chiqaradigan issiqlik miqdori uning Quyoshdan oladigan issiqlik energiyasi miqdoridan 2 barobar ko'proq. Bunga sabab esa sayyoraning doimiy ravishda, ammo sekinlik bilan yiliga 1 millimetr siqilib borayotganligidandir. Yupiterning muntazam siqilib borishi undagi haroratning oshishiga olib keladi. Mana bu yerdagi gapni boshqacha tartibga kelgandek ko'ryapsizmi? Ya'ni sababi oldin, oqibati keyin. Bu yerda oqibati oldin, sababi keyin aytilgan. Mana bu yerda issiqlik miqdori, energiyasi ortib borishi haqida oqibat aytildi. Undan keyin sababi aytib ketilyapti. Matn, endi bu matnni tasavvur qiling. Javobga esa birdaniga o'sha oqibat va sababni yaqinlashtirib aytib ketadi. Ya'ni Yupiterning muntazam siqilib borishi undagi haroratning oshishiga olib keladi, sabab bo'ladi. Bu yerda xato ma'lumotni beryapti, ko'rdingiz. Merkuriy o'zining magnit maydoniga ega, ammo Yerdan bir necha marta kuchsizroq. Bu shuni ko'rsatadiki, yadro suyuq bo'lishi mumkin. Sayyora yadrosining suyuq ekanligi tortish kuchi nisbatan bu matn bunikiga tegishli ekan. Bu shuni ko'rsatadiki, yadro suyuq bo'lishi mumkin. Sayyora yadrosining suyuq ekanligi tortish kuchi nisbatan kam bo'lishiga sabab bo'lgan degani xato ma'lumot. Testni eng e'tibor berish kerak bo'lgan joyi ana shu. Ya'ni sizdan aynan xato ma'lumot so'ralyaptimi yoki to'g'ri ma'lumot so'ralyaptimi? Odatda noto'g'ri shakllantirilgan deb so'raydi yoki to'g'ri shakllantirilgan ma'lumot deb so'raladi. O'shanga qarab siz xulosa qilgan matningizni mana bu sabab oqibatini topib javobini belgilashingiz kerak. Xo'p. Keyingisi ma'lumotlarni moslashtirish, integratsiya qilish. Misol ko'ramiz bunga. Merkuriy Quyoshga boshqa sayyoralardan ko'ra yaqin. U Yerga nisbatan 7 barobar ko'p Quyosh energiyasini oladi. Merkuriy yuzasi Oy yuzasiga o'xshaydi. Ko'p sonli kraterlar mavjud. Merkuriy kuchsiz tortish kuchiga ega. Atmosferaning siyrakligi sayyorani meteoritlar, shamollar va boshqa tabiat hodisalariga qarshi himoyasiz qiladi. Merkuriyning kometaga o'xshash dumi bor. Endi integratsiyasi. Merkuriy tashqi ko'rinish jihatdan Oyga ham, kometaga ham o'xshaydi. Mana shu yerda shuncha gapni bitta qilib qo'ydi. Chunki bu yerda aytilish bo'yicha qaysi jihatdan Merkuriy yuzasi Oy yuzasiga o'xshaydi. Yuzasi jihatdan Oyga o'xshabdi ekan. Mana bu jihatini oldik va kuchsiz tortish kuchiga ega atmosfera siyrakligi himoyalar boshqa hodisalarni himoyalaydi va buning kometaga o'xshash dumi bor. Endi dumi bor jihatdan, dumi jihatdan kometaga. Bu degani u ham Oyga, ham kometaga o'xshaydi degan integratsiyani, moslashuvni olib keladi. G qoidasi, e'tibor berishimiz kerak bo'lgan keyingi jihat, ayrim leksik birliklarning ma'nosini tushunish. Xo'p, aksariyat degani ko'p, asosiy degan ma'noni bildiradi. Masalan, siz buni esseda ham o'rgangansiz, to'g'rimi? Esseda ham. Aksariyat degan so'zlari ko'p, asosiy degan so'zlarga tegadi. Nisbatan degan so'zni masalan kam foizlilikni bildiradi, aksariyat esa ko'p foizlilikni bildiradi. Mana ayrimlar deyildimi, biz qolganlar deyishimiz kerak. Ayrimlar so'zi, ayrimlar birinchi tomonni yoqlasa, qolganlar, ya'ni ayrimlar so'ziga qolganlar, boshqalar so'ziga
aksariyat so'zi boshqa so'ziga qolganlar so'zini aksariyat so'ziga ayrimlar so'zini moslashtirsak yaxshi bo'ladi. Ya'ni biz sinonim jihatdan, omonim jihatdan to'g'ri qo'llagan bo'lamiz. Chunki qolganlar degan so'z kam foizni bildiradi. Nisbatan degan so'zimiz ham kam foizni. Aksariyat bilan boshqalar degan so'zlarimiz masalan ko'proq foizlikni bildiradi. Ya'ni biz ikki tomonni ham teng olib borishimiz kerak. Esinglar, bir tomonni ko'tarib, ikkinchi tomonni pasaytirib qo'ymasligimiz kerak. Aksariyat so'zini, qolganlar, boshqalar degan so'zini qo'llashda e'tiborli bo'lishimiz kerak. Mening fikrimcha qismida esa u o'zingizga havola. U qaysi tomonni ko'tarasiz, qaysi tomonni tushirasiz, o'zingizni joyingiz. Lekin asosan ikkita argument keltirayotgan paytingizda har bir so'zga e'tiborli bo'lib yozing. Aksariyat so'zi qaysi so'z bilan qo'llasangiz tenglikni bildiradi. Ko'p asosiy so'zi bilan. Ana aksariyat degani ko'plar, qolganlar deb bildirsangiz to'g'ri qo'llangan bo'ladi. Endi shuni ko'ramiz, mana leksik birlikni tengligini. Butun miqdorning yarmidan ko'p qismiga nisbatan ishlatiladigan so'z. Archalar tabiatda juda keng uchraydigan o'simlik hisoblanib, ularning asosiy qismi o'rmonlarda o'sadi. Mana shu yerdagi asosiy qismi beryapti bizga ishora. Biz uni archalarning aksariyat qismi deganini olishimiz to'g'ri bo'ladi. Ya'ni to'g'ri integrativ, to'g'ri moslashgan, to'g'ri leksik moslashuv desak bo'ladi. Atmosferaning 80% kisloroddan iborat. Atmosferaning aksariyat qismi kisloroddan iborat. Ya'ni yuqori foiz beriltimi, demak aksariyat so'zi mos keladi degani. Ikkinchisi, faqat ikkinchi bo'lmagan. Faqat degani ikkinchi bo'lmagan, yagona holat va narsaga nisbatan ishlatiladigan so'z. Mana faqat so'zini boya aksariyat degan so'zni ko'rdik, endi faqat so'zni misol beryapmiz. Faqat deyildimi, biri ikkinchisidan ajratib ko'rsatiladi. Ya'ni ikkinchi bo'lmagan, yagona holat va narsaga nisbatan ishlatiladi. Nomlanishiga ko'ra Uran sayyoralar ichidagi nomi qadimgi Rim afsonalaridan emas, balki Yunon afsonalaridan kelib chiqqan yagona sayyoradir. Sayyoralar ichida faqat Uran nomi Yunon afsonalaridan kelib chiqqan. Mana bu yerdagi faqat so'zi tepadagi ajratib ko'rsatilgan Uranning belgisini aytib ko'rsatyapti. Ya'ni nomlanishiga ko'ra Uran sayyoralar ichidagi nomi qadimgi Rim afsonalaridan emas, balki Yunon afsonalaridan kelib chiqqan yagona sayyora. U yagona deyildimi? Yo'rida unga faqat degan so'zga ishora qilyapti. Hop, mutanosib degan so'zimiz aynan bir xil holat, ya'ni bir xil shakl, bir xil vaziyat, bir xillik, moslik degan so'zlar bilan demak o'rin almashib ketadi. Masalan, Uran quyosh atrofida 84 yilda bir marta to'liq aylanib chiqadi. Undagi qutb kuni va tuni ro'p-barosa 42 yildan davom etadi. Bu so'zimiz keng bo'lyapti. Uran sayyorasi qutb kuni va uning va tunining davomiyligi mutanosibdir, ya'ni ular bir xildir degan ma'noda. Yarmi degan so'z yoki kelishi mumkin teng ikkiga bo'lingan miqdorni ifodalash uchun. Uran quyosh atrofida 84 yilda bir marta to'liq aylanib chiqadi. Undagi qutb kuni va tuni ro'p-barosa 42 yilda davom etadi degan narsani tenglashtirib qarang. Undagi tun umumiy vaqtning yarmiga to'g'ri keladi. 84 ning yarmi bu 42. Massa va hajm, massa og'irlik, hajm kattalik, egallagan joy. Qarang, radiusi kichik ekanligiga qaramay, Merkuriyning massasi ulkan sayyoralardan, masalan, Titan va Ganymededan ham ortiqdir. Ya'ni uning og'irligi, tushunasizmi? Hajm esa kattaligi. Hajmi kichik, lekin massasi og'ir degan gapimiz bilan tepadagi massasi ulkan, masalan Titan va Ganymededan ham ortiqdir degani, u egallagan joyning kattaligi, hajmi kichik, lekin massasi og'irligi, ya'ni og'irligi ko'pligi aytilyapti. Xullas bizda mana shu ikkita so'z ko'pincha uchraydi. Agar o'sha massa hajmga oid so'z kelganda biz uni massa og'irlik bo'lib kelishini tushunishimiz kerak birdaniga.
va hajm kattalik ekanligini yoki egallagan joy agar o'rin ma'nosida kelayotgan bo'lsa, egallagan joy ma'nosida kelganligini aniqlashimiz kerak. Tepada massa deb berilsa, matnda yoki hajm deb berilsa, hop, testni ichida massa sifatida og'irlikni aytishi mumkin. Hajm sifatida egallagan joyini yoki kattaligini aytishi mumkin. Hech qachon bitta so'z matnda ham, javobda ham uchramaydi. Yo matn ichida matnda ham, savolda ham bitta uchramaydi, yo sinonimi qo'llanadi, yo o'rindoshi qo'llaniladi so'zni. Ilmiy matnda savol turlari. Demak, xo'p, ilmiy matnda 5 ta savol shakllantiriladi. Birinchi savol qanday bo'lishi mumkin? Biz yuqorida qismida aytib o'tdik. Matn mazmuniga mos to'g'ri shakllantirilgan gap so'raladi. Bunda matnda keltirilgan biror ma'lumot bilan bir xil mazmun ifodalaydigan gap to'g'ri javobda aks etishi kerak. Yerdan kuzatilganida Yupiterning yorqinligi Oy va Veneradan keyingi eng yorqin osmon jismidir. Shunda xulosa qilsak, Yupiter Yerdan yorqinroq sayyora. Tushunasizmi? Bu to'g'ri shakllantirib, chunki biz tepadagi mazmundan buni yasab oldik. Xo'p, perifraza qildik. Matnda aks etgan ma'lumot, bunda javobdagi qaysidir ma'lumot ochiq yoki yashirin tarzda matnda aytilgan bo'ladi. Biror fakt mantiqan to'g'ri bo'lsa ham, matnda aytilmagan bo'lsa, unda bu aks etmagan ma'lumot shaklida olinadi. Masalan, suv haqida matn ketyapti. Suv 100 gradusda qaynaydi. Bu siz uchun eng nima deydi? Ommabop qoida. Siz bu tasdiqlangan qoidaligini bilasiz. Nyuton qonunlari haqida ham savol kelganda Nyuton qoidasini yodlagan bo'lsangiz, u qoida borligini tasdiqlanganligini bilasiz. Lekin aynan suv haqidagi matnda ana shu suvning 100 gradusda qaynashi, 0 gradusda muzlashi haqida gap ketilmagan bo'lsa, demak javoblarning ichida sizni chalg'itish uchun kiritilgan bo'lsa-yu, aks etgan ma'lumotni toping deb savol berilsa, siz u suv 100 gradusda qaynaydi degan ma'lumotni o'chirib tashlaysiz. Garchi u tasdiqlangan bo'lsa. Sababi u suv haqidagi matnda, mana shu ma'lumot suv haqidagi matnda kiritilmagan bo'ladi. Suvning qaynashi, muzlashi haqidagi ma'lumot kiritilmagan bo'ladi. Shuning uchun biz javobni chiqarib tashlaymiz. Mana bu yerda archani aytyapti. Archalar asosan tog'li hududlarda o'sadi. Archalar aksariyat tog'li hududda, qisman boshqa hududlarda ham o'sadi. Aks etgan archalar tog'li hudud va cho'llarda o'sadi. Aks etmagan cho'lda ham o'sib qolishi mumkin, lekin mana bu yerda aks etmayapti-da, matnda yo'q. Shuning uchun biz aks etmagan deyishga majburmiz. Xo'p, uchinchi turdagi savol, matn mazmuniga mos to'g'ri ma'lumotni topish. Xuddi ikkinchi savolga o'xshaydi. To'g'ri ma'lumotni topish ham yuqorida ko'rib chiqqan usullarimiz orqali topiladi. To'rtinchisi uslubiy xatolik. Bunda raqamlab ko'rsatilgan qaysidir gap yoki matnning raqamlangan qaysidir qismida matnning mazmuni uslubiy xatolikni keltirgan gap qatnashgan javobni, qism qatnashgan javobni toping deydi. Yuqorida aytdik, matn 4 ta qismli bo'lsa, o'sha qismda qaysidiri xato ketishi mumkin. Endi uslubiy xatoliklarni ko'ramiz. Qanday xatoliklar uslubiy xatolik deyiladi va biz uni qanday aniqlaymiz? Demak, birinchisi, matnda yuqorida aytilgan axborot noo'rin takrorlanadi. Birinchi xato, uslubiy xatolik noo'rin takrorlanadi, ustozlar. Masalan, matn avvalida bu sayyorada bosim kuchliligi, undagi moddalar bilan bog'liq mazmunidagi gap kelgan bo'lsa, keyingi matnda yana sayyora tarkibidagi bu moddalar kuchli bosimga sabab bo'ladi degan gap kelib qoldi. Va bu gap noo'rin, chunki u takroran kelyapti va gapning uslubiy xato va gapda uslubiy xatolikni keltirib chiqaryapti matnda. Masalan, Quyosh tizimidagi eng kichik sayyora Merkuriy. Sayyora Rim xudosi Merkuriy nomi bilan atalgan. Merkuriyni kuzatgan birinchi astronom Galileo Galilei hisoblanadi. Merkuriyning o'ziga xos jihatlardan biri boshqa barcha sayyoralardan kichik ekanligi. Mana savol shunday kelishi mumkin. Qarang, mana arab raqam bilan ifodalangan gaplar 1, 2, 3, 4, 6 matn ichida beriladi. O'sha raqamlardan uslubiy xatolikni aniqlang degan savol chiqadi. Shunda siz mana bu raqamni aytsangiz, to'g'rimi?
Odatda normal odam shunday qiladi. Testni yaxshi ishlamoqchi bo'lgan odam nima qiladi? Avval testni zo'r o'qib qo'ygan bo'lsa, testni zo'r oldin o'qib olib, keyin matnni o'qigan bo'lsa, u matnni o'qish jarayonini o'zidayoq mana shu savolni masalasini hal qilib ketadi. Bu kabi savol turi tushib 100%. Agar matn qismli matn bo'ladigan yoki yaxlit matn bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa arab raqami bilan tushadi. Agar matn qismli matn bo'ladigan bo'lsa, bittasi arab raqam, rim raqami turadi va 10 ta gap. Ikkinchi rim raqami turadi 15 ta gap. Boringki, uchinchi rim raqamida 70 ta gap. To'rtinchi rim raqamida 80 ta gap beriladi. Siz tepada javobni topish uchun matnni to'liq o'qib chiqqan bo'lasiz-ku. O'qib chiqish jarayoni o'zidayoq uslubiy xatolikni aniqlashingiz kerak. Ya'ni miyangiz to'xtab, hozir bu etik sayyorada aytyapti, Merkuriyni. Nega aytyapti degan savol berishingiz kerak. Va mana bu uslubiy xatolikni keltirib chiqardi deb birdaniga umuman qaysi raqamda turgan bo'lsa, olib ketishingiz kerak uslubiy xatolikni. Ikkinchisi, belgilangan gap matndagi boshqa gaplar bilan mantiqan mos kelmasa, matn ichiga unga aloqador bo'lmagan boshqa gap kiritilsa, bu ham uslubiy xatolikka olinadi. Bu kabi xatolik turlari aytaylik 30-40% uchraydi. Asosan uslubiy xatolik sifatida taftologiya, fikr takrori uchraydi, lekin shunday ekan deb faqat taftologiyani qidirmang. Uslubi o'zgaradi, tizimi emas. Uslub o'zgaradi degani, bir safar uslubiy xatolikdan taftologiya so'ralsa, ikkinchi safar ya'ni fikr takrori so'ralsa, ikkinchi safar matn mazmuniga aloqador bo'lmagan gapning kiritilishidan so'rashi mumkin. Masalan, matnga aloqador bo'lmagan gap qanday topiladi? Qarang, shunday sharoitda yashab harakatlanadigan ushbu tur chumolilar tabiatan ajoyib bir xususiyatga ega. Ya'ni ular ozuqa izlab, uyadan tashqariga chiqqach, yemish topguncha har xil masofalarni bosib o'tishi mumkin. Karnaychi qushlar, har xil hasharotlar, xususan chumollar va ikki qanotlilar bilan oziqlanadi. Qarang, chumolilar haqida gap ketdi. Mana bu yerdan boshlab karnaychi qushlar deb ketyapti. Mana shu yergacha bizga ortiqcha gap. Endi qarang, yana gapning davomi. Mana bu yerdan mumkindan boshlab, mana bu yerdan davom etsak to'g'ri bo'ladi. Mana bu gap ortiqcha, chunki mazmunan ortiqcha gap bu. Lekin chumolilar ortga qaytishda o'zi turgan joydan o'z uyasigacha bo'lgan eng qisqa masofani aniqlay oladi. Tushunasizmi? Mana bu yerda masofasi, uning yurishi, ozuqa izlab ketish haqida gap ketyapti-da. Lekin o'rtada mana bu ortiqcha gapni solib qo'yyapti. Va qarang, ortiqcha bo'lgan gap bu yerda mana shu yerdan shu yergacha bo'lgan gap. Chunki ya'ni ular ozuqa izlab uyadan tashqariga chiqqach, yemish topguncha har xil masofalarni bosib o'tishi mumkin. Ana endi to'g'ri gap qanday bo'ladi? Lekin chumolilar ortga qaytishda o'zi turgan joydan o'z uyasigacha bo'lgan eng qisqa masofani aniqlay oladi. Bu degani, biz o'sha noo'rin qo'llangan gapni tushirib tashlasak, matn to'g'ri bo'lsa, bu mazmunan aloqador bo'lmagan gapning qo'yilishi bo'yicha uslubiy xatolik bo'ladi. Agar ikkilanayotgan bo'lsangiz, ya'ni bu o'zi ortiqcha gapmi, ortiqcha gap emasmi deb ikkilanayotgan bo'lsangiz, shu usuldan foydalaning. Ya'ni o'sha gapni tushirib qoldirsangiz, ma'no to'g'ri, izchil, ketma-ket to'g'ri ishlatilgan bo'lsa, demak bu haqiqatdan ortiqcha gap. Agar tushirib qoldirganingizda, o'rtada bitta gap tushirib qoldirsangiz katta farq qiladi ilmiy matnlarda. Ana shunda mazmuniy buzilish bo'lsa, demak bu yerda uslubiy xatolik yo'q. Lekin biz hozir buni tushirib qoldirsak, mazmuniy buzilish yo'q bu yerda. Ya'ni ketma-ketlik buzilmayapti, aksincha ketma-ketlik juda moslashib ketyapti. Tepadagi ozuqa izlash bo'yicha masofa haqida gap ketyapti. Pastda ham o'sha masofadan gap davom etyapti va o'rtadagi karnaychidan boshlangan gap ortiqcha. Keyingisi, matndagi bir ma'lumot mazmuniga zid ma'lumot keltirilishi. Eng qisqa qilib aytadigan bo'lsak, hozir misolda ham ko'ramiz. Suv 90 gradusda qaynadi, 100 gradusda qaynaydi. Ikkita gap ham
qaynash haqida. Ikkita gapda ham gradus berilyapti, lekin biri ikkinchisini inkor qilyapti. Ya'ni bir-biriga zid bo'lgan gap beryapti. Masalan, Yer Quyosh tizimidagi sayyoralar ichida tartib bo'yicha uchinchi o'lchamlarga ko'ra 5-o'rinda turuvchi sayyoradir. Shuningdek, ona sayyoramiz insoniyatga ma'lum bo'lgan sayyoralar ichida tiriklik mavjud bo'lgan yagona sayyoradir. Ilmiy farazlarga ko'ra Yer Quyosh tizimidagi boshqa sayyoralar singari Quyosh gaz chang tumanligidan bundan taxminan 4-5 milliard yil avval paydo bo'lgan. Endi Yer sayyorasi hajm jihatdan eng katta sayyora beryapti. To'g'rimi? Bu yerdagi yana hajm degan narsaga e'tibor berishingiz kerak va eng katta sayyora degan so'zlar orqali topib olishingiz kerak. Matnda nima deyildi tepada? Yer sayyorachida tartib bo'yicha 3-o'rinda turdi, 5-o'rindagi o'lcham bo'yicha 5-o'rinda turyapti, lekin bu yerda hajm jihatdan eng katta sayyora deb berilyapti. Hajm nima edi? Tartib bu yerda yana e'tibor berishimiz kerak bo'lgan so'zlar. Demak, o'lcham bo'yicha 5-o'rinda deb turibdi o'zi. Lekin bu yerda nima bo'lyapti? Hajm jihatdan eng katta sayyoraligi. Ya'ni uning kattaligi tartib bo'yicha 3-ligi, o'lcham bo'yicha 5-ligi, shuningdek, insoniyat ma'lum bo'lgan ilmiy farazga ko'ra yagona sayyora, demak, tiriklik bo'yicha boshqa sayyoralarga qiyoslash ehtimolligidan taxminan paydo bo'lgan. Bu gapni cho'zib ketadi-da, mana. Orada mana bunaqa gaplar qo'yib yuboradi va siz mana bu gapni tahlili bilan bu gapni tahlil qila olmasligingiz kerak. Ularni murakkab, haqiqiy testolog ana shunday testlar. O'rtada 3-4 gap beradi. Undan keyin mana bu gapni ziddini beradi. Bir-biriga mos kelmagan ma'lumotini beradi. O'zi bu yerda 5-chi deb turibdi. Bu yerda esa eng kattasidir. Bu degani eng oxirda o'rinda turadi. O'lcham bo'yicha kichikroq deb berilsa, bu yerda eng katta sayyora Yer sayyorasi hajm bo'yicha deb beryapti. Bu degani mana buni gapi bo'yicha men birinchi o'rinda olishim kerak. Buni gapi bo'yicha men 5-o'rinda olishim kerak. Shunda mana bu gap xato. Mana birinchi kelgan gap to'g'ri, bu gap xato. Mana bu gap to'g'ri. Xo'p, diqqat, so'z qo'llash va qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq uslubiy xatoliklar ilmiy matnlarda uchramaydi. Uchragan taqdirda ham bular uslubiy xatolikka olinmaydi. Ular texnik xatolikka olinadi. Xo'p, ilmiy matnga oid savollarni yechish uchun tavsiyalar bizda. Birinchi tavsiya, darsdan savollar va javoblarni bir marta sinchiklab o'qib chiqing. Dastavval javoblarni, keyin savol va javoblarni, undan keyin matnni o'qib chiqing. Matnni o'qish jarayonida savollardagi kalit jumlalarga e'tibor berish va o'qish jarayonida ham e'tibor berish, ham bir vaqtning o'zida tahlil qilib ketish. Tahlil qilish deganni yuqorida o'rgatdim. Hajm bilan o'lchovni moslashtirib olish. 1 yil bu 12 oy ekanligini tahlil qilish. 1 asr bu 100 yil ekanligini tahlil qilish. 19-asr yillarini aniqlay olish. Va hokazo bu. Har bir javobni tekshirishda matnni qayta vaqt ketkazib o'qimaslik uchun matnni birinchi o'qiganda belgilar chizib ketgan joylaringizga e'tibor qarating. Masalan, raqam bilan bog'liq ma'lumotlarga bir chizib, ism bilan bog'liq ma'lumotlarga uzoq chizib, sabab bilan bog'liq ma'lumotlarga ikki chizgan ma'qul. Sinonimlarga e'tibor qarating. Matndagi bir ma'lumot aynan bir xil qilib javobda berilmaydi. Xo'p, e'tiboringiz uchun rahmat. Darsimiz, ya'ni ilmiy matn haqidagi ma'lumotlarimiz mana shu edi. Qisqacha badiiy matn haqida ham e'tibor, u haqida PDF ham hali xom, to'g'ri og'zaki ma'lumot berganman. PDF hali to'liq shakllantirilmagan, shuning uchun qisqa va lo'nda gapiraman. Badiiy matnda asosiy 4 ta tip bo'ladi. Birinchisi obrazlar tizimi, ikkinchisi g'oya degan narsa, ikkinchisi moslashtirish, to'rtinchisi bu xulosalash matnda, badiiy matnda. Birinchi o'rinda obrazlar tizimi. Obrazlar tizimi, masalan, boshsiz odam degan matnni olaylik. Kimdirlar o'qigandir, kimdirlar o'qimagandir, bilmayman. Boshsiz odam
deganda siz boshi yo'q odamni birdan ko'zingizni oldingizga keltirasiz yoki haqiqiy adabiyotchi birdaniga ko'zimga keladi, o'z fikrini o'zi bildira olmaydigan, hayotda o'zi qaror qabul qila olmaydigan odam bu boshsiz odam. Masalanda shunday degan matn keldi. Birinchi o'rinda obrazlar tizimi deyapmiz. Oldingi savollarda nega bunday sarlavha qo'yilgan degan savollar ham tushgandi. Lekin oxirgi ikkita imtihonda sarlavhadan savol tushmayapti. Deyarli sarlavha ham berilmayapti. Shunda oxirgi e'tibor bergan narsamiz bu obrazlar tizimi bo'ldi. Bitta obraz olinadi, uning gapi olinadi va o'sha gap badiiy matn ichida nima uchun qo'llanildi? O'sha obrazni qaysi jihatini ochib beryapti? Va bitta gap berdi, javoblarda turadi. Qo'rqqani uchun aytilgan, cho'chigani uchun aytildi, o'zini aybsiz ekanligini isbotlash uchun aytdi. Bu xullas o'sha obraz bilan bog'liq bo'lgan gap. Tushunyapsizmi? Obrazlar tizimi. Ikkinchisi g'oya. Matnda mana shu tasvir ifodalandi. Mana shu tasvir orqali qaysi g'oya yuzaga chiqadi desa, aytaylik, xo'p, qanday badiiy matnni olsak bo'ladi? Masalan, tadarkusdan oladigan bo'lsak, uni g'oyasi o'sha ilmsizlik. Eng asosiy, eng bosh g'oyasi ilmsizlik deb olinadi. To'g'rimi? Lekin ilmsizlik haqida mana shu kitobni o'qi yoki bunday qil degan gap ketmagan. G'oya jihatidan o'shanga olib borib taqaladi. Badiiy matndagi g'oya ham ana shunday aniqlanadi. Obrazlar tizimi g'oyasi. Uchinchisi xulosalash dedimmi? Xulosalash bo'yicha matnni yozuvchi qaysi davr muhiti, masalan, SSRdagi urush paytimi, ichkilikni qoralashmi, qaysi mazmunni xulosalash uchun yozgan. Ya'ni asardan qanday xulosa chiqarish mumkin? Asar yuzasidan keltirilgan xulosa, to'g'ri keltirilgan javobni aniqlang deydi. Keyin moslashish ham dedi. Moslashish degani, masalan, bitta parcha olinadi, badiiy adabiyot ishidagi badiiy asar ishidagi parcha olinadi, maqol beriladi. Bu moslashtirish deyiladi. Bitta maqol bilan boshli mazmunni, badiiy matndagi bitta parchani bildirib keta olish mumkin. Bu ham o'quvchining tahlilga bog'liq. Ya'ni siz-u biz talabgorlarning tahlil qila olish qobiliyatimizga bog'liq. Bunday tahlil qobiliyatini ko'proq shakllantirish badiiy matnlarni, adabiyotni his qilib o'qish, tushunib o'qish, tahlil qilib o'qish muhim, e'tibor berib o'qish muhim va doim g'oyasiga qiziqish muhim. Obrazlarni, o'sha gapni nima uchun aytdi, u balki bunaqa aytgan bo'ladi deb tafakkur qilib o'qish muhim. Xo'sh. Savollar bormi, ustozlar? Savollar deb yozamiz. Marhamat. Savollar bo'lsa yozing, undan so'ng darsni yakunlaymiz. Savollaringiz bo'lsa marhamat. Matn yuzasidan, kursimiz yuzasidan, kursning yangi rejasini tashlab qo'yaman. Tanishib chiqmoqchi bo'lganlarga. Esse darslarini ertaga Behruz ustoz o'tadi, yopiq guruhimizda. Bizda bepul dars hali essedan tashkillashtirganim yo'q. Vaqtimiz bo'lsa tashkillashtiramiz. Endi ko'proq yopiq guruhda ishlaganimiz uchun esseda hali menda dars qo'yilgan yo'q. Men umuman vaqtim yo'q, shuning uchun maxsus tahlilchilar ishlaydi yopiq guruhdagi esse darslari bilan. Esse darslarini men hali tashkillashtirganim yo'q katta kanalda. Yopiq guruhimizda Behruz ustoz ishlaydi.
Albatta. Tashlayman. Yopiq guruhga qo'shilishni iloji bormi demoqchi bo'lsangiz, ha, meni listamga yozing, men to'liq ma'lumot beraman. Qo'shilsa bo'ladi. Essay uchun alohida qo'shilsangiz ham bo'ladi, ustozning o'ziga. Xo'p, ustoz, mana shu bugungi mavzu videorolikni tashlayapman. Ha, o'sha yopiq guruhimizni tashlab qo'yaman. Yopiq guruhni tashlayman. Demak, mavzu yuzasidan hech qanday savolimiz yo'q. Mavzu tushunarli bo'lgan deb o'ylayman. Sog' bo'linglar, kattakon rahmat tinglaganlarga. Yaxshi dam oling. Eng yuqori darajalar nasib qilsin niyatlaganlarga. Rahmat.